assalomu alaykum hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari bugun sizlar bilan birgalikda ikki ming yigirma uchinchi yil dtm namunasidagi savollarning uchinchi variantini ko'rib chiqamiz test tahlilini boshlashdan oldin bir narsani aytib o'tishimiz kerak agar siz abituriyent bo'lib ingliz tilidan test savollarini tahlillarini ko'rib chiqayotgan bo'lsangiz va testlarni ustida ko'proq ishlayotgan bo'lsangiz kanalimizda shu kungacha adashmasam 25 dan ziyod test tahlillari tashlangan avvalo nima qilasiz YouTube da qidiruv bo'limiga o'tib al obod akademiyasi deb yozamiz al obod akademiyasi deb yozgandan keyin qidiruv beramiz kanal ochiladi mana shu kanal ochilgan vaqti kanalning ichiga kirasiz kanalda playlistlar bo'limi mavjud mana bu yerda yozib qo'yibdi playlist shu bo'limga o'tasiz playlistlar bo'limida alohida joy ajratilgan test tahlillari uchun ayniqsa ingliz tilida tushish ehtimoli mavjud bo'lgan test tahlillari berib borilgan har yilgi testlardan namunalarni ko'rishingiz mumkin mana o'tkazamiz bu yerda ham yo'q demak yana o'tkazasiz Xo'p. mana endi chiqdi test tahlili 37 ta video bor ekan demak mana shu test tahlili playlist ustiga bossangiz 37 ta ingliz tilidagi variantlari tahlil qilingan shakllarini ko'rishingiz mumkin bu yerda grammatik testlarni va reading testlarni bemalol topasiz ana endi asosiy testga o'tamiz bugungi 3 variantni faqat grammatika qismini ko'rib o'tamiz birinchi savol Excuse me xarita bilan ishlash uchun biz to'liq gaplarni tarjima qilib olishimiz kerak meni mazur is there a hotel around here bu atrofda biron bir mehmonxona bormi it is in u deya manzilni aytishimiz kerak endi e'tibor qaratamiz suratga e'tibor qaratsangiz xotilni qidirishimiz kerak mehmonxona hotel demak yup. Liberty streetni burchagida high schoolning qarama qarshisida bankning yonida joylashgan mana shunga o'xshash bo'lgan variantlarni berilgan javoblar variantidan ko'rib chiqamiz demak a variantga diqqat qilsak hop hozir Dickens street bizlarga Liberty street kerak Dickens street umuman mutlaqo boshqa joy yana ham bir ko'ramiz dekin street e'tibor bergan bo'lsangiz hotelga qarama qarshi chap tomonda turibdi bizga bu dekin street kerak emas demak a variant b variantni chiqarib tashlaymiz s variantda liberty street d variantda liberty street bor ana endi s variantda next to the market bozorning yonida degan bozordan keyin hotel bor ana endi e'tibor qaratamiz bozor qayerda bozordan biroz o'tib hotel mavjud emas Um, bozordan keyin bank joylashgan demak s variant xato d variantga e'tibor qaratamiz labor distritning burchagida xuddi shu variantga muvofiq hotel labor distritning burchak qismida joylashgan biz to'g'ri javob o'laroq d variantni belgilaymiz keyingi savol so'roqga kalitlarni ko'rib chiqamiz didn't she reported to'g'ri hadn't she reported to'g'ri haven't she reported xato chunki sh ga have havening ishlatilishi to'g'ri kelmaydi don't she reported xato bu yerda ikkita xato bor does not bo'lishi kerak boz ustiga ni idisi bo'lmaydi ana endi biz a bilan b ni tanlashimiz kerak ani qo'yish yuzda yuz to'g'ri bo'ladi b ni qo'yish uchun esa bizga asos kerak chunki past perfect zamoni past simple zamonidan ilgari sodir bo'lgan ish harakatlarni ifodalash uchun ishlatiladi va so'roq gapda ishlatilishi uchun ham o'ziga yarasha qoliplari mavjud biz to'g'ridan to'g'ri past porfik zamonini ishlata olmaymiz qachonki kalit so'zi ishora so'zi bo'lsagina ishlatamiz demak ikkinchi uchinchi savolning javobi yo'q ikkinchi savolning javobi a variant bo'ldi mazur ayting raqami ko'rinmagan uchinchi savol correct answer. to'g'ri javobni tanlang biz suratga qarab fikr bildirishimiz kerak suratda e'tibor bersakop bitta qizcha bor yana bitta qizcha bor va bitta yigit bor va school deb yozib qo'yibdi variantlar bilan tanishib chiqamiz the children in the yard. bolalar maktabning hovlisida b varianti three girls uchta qiz suratda uchta qiz tasvirlanmagan demak b xato C s varianti agis bir qiz varrak uchirmoqda lekin e'tibor bersak qizlarni qo'lida na varrak bor var. na boshqa narsa demak s ham xato d variantda bolalar bog'chada debdi a shol deb yozib qo'ygan shu javob shu so'zga qarab ham dni noto'g'ri ekanligini anglashimiz mumkin to'g'ri javob bu yerda a variant ya'ni bolalar maktabning hovlisida 4. savol ifga e'tibor beramiz demak if types. if tapesda har doim qaysi shaxs bo'lishidan qat'iy nazar hammasiga vor ishlatiladi vozning ishlatilishi xato a variantda a variant ketdi b variant pasporfi would have havefe to'g'ri C variant were bilan would have hif... feuh ishlatilibdi tursin d variant had been bilan would won ishlatilibdi demak endi e'tibor beramiz If 4 ta tur bor avvalgi safar ham takrorlaganman bu safar ham bir takrorlab o'tamiz ya'ni diqqat bilan quloq soling ifg birinchisida ikkita present simple zamoni keladi if tpning keyingi turida present simple future simple zamoni keladi uchinchi turida ya'ni if iftpning uchinchisi if type type to deyiladi bunda past simple bilan would fel bir kelishi kerak va eng so'nggi turida esa past perfect zamoni bilan would have feuch keladi va boz ustiga if types miked qismi ham bor miked bo'lishi uchun gapda ishora so'zi kalit so'zi bo'lishi kerak kalit so'zi bo'lmagan holatda mixed turda if types i javobini olish mutlaqo xato hisoblanadi xuddi shu tariqa C variantni d variantni chiqarib tashlaymiz C variantda bo'lish uchun would have won da bo'lish uchun mana bu yerda past simple ga ishora bo'lgan so'z bo'lishi kerak edi d variantda esa would won bo'lishi uchun hozirgi zamonni so'zi bo'lishi kerak ana endi aytishimiz mumkin demak to'g'ri javob b ekanda deya yo'q to'g'ri javob b emas to'g'ri javob s si bo'ladi nega deyishingiz mumkin ingliz tili qoidasiga binoan ko'rsatish olmoshlari zis bilan z zamonga nisbatan ishlatilsa tzis hozirgi zamonni z o'tgan zamonni ifoda etadi demak z competitiond ko'rinib turibdi buni o'tgan zamon vaqt iborasi desak birinchi qismda ikkinchi qismda would have fel uch bo'lishi kerak va biz avvaliga esa were ni tanlaymiz agar sen kichikroq bo'lganingda edi o'sha musobaqada yutgan bo'larding shu tariqa biz C variantda qo'yamiz b variantda qo'ysak ham bo'lardi lekin grammatik jihatdan ma'no jihatdan xatoliklar mavjud B variantni qo'ya olmaymiz nega desangiz bu mixed types bo'ldi va set past simplega ishora o'laroq keldi shu boisdan wold hav u bilan were shaklini olishga majburmiz beshinchi savol for over ava kalit so'ziga qaraymiz va novga e'tibor qaratamiz for over a week perfect continuous zamonlarda ishlatiladi endi biz pastmi presentmi aniqlashtirib olishimiz kerak va keyingi gapga e'tibor qaratamiz Now borligi uchun demak bizga present perfect continuous zamoni kerak va now finally esa present perfect zamonni ishlatilishi uchun ishora so'z hisoblanadi endi biz mana shu narsani variantlar orasidi izlashtiramiz demak bizga present perfect continuous va present perfect zamoni kerak a variant xuddi shunga javob beradi b variant pastporfic continus bo'lganligi uchun xato C variantda ikkinchi qismda pas porfik borligi uchun xato d variantda past porfi continus borligi uchun xato to'g'ri javob a variant bo'ladi 5 savolga 6 savol many years ago so'ziga e'tibor qaratamiz bunga nisbatan past simple zamon ishlatilishi kerak a variant mutlaqo xato C variant present porfikt zamonida kelishi xato chunki ego present porfik zamonida ishlatilmaydi d variant past porfix zamoni past porfix zamon bo'lishi uchun bittagina ego so'zining o'zi yetarli emas boshqa bir kalit so'zlar ham ishtirok etishi kerak ana endi biz b variantga e'tibor qaratamiz b variant to'g'ri egoga qarab vosfondni oldik never present simple va umumiy qanday desa bo'ladi ilm fanga doir faktlar hammasi present simpleda beriladi shunga ko'ra ikkinchi qism present simple zamonda bo'lishi kerak types of animalga qarab biz dayni ko'plik formada olamiz yettinchi savol vocabulary ya'ni lug'at boyligiga doir testlar bu testlarni ishlash uchun bizda yetarlicha so'z boyligi bo'lishi kerak qush uyimizda qamalib qoldi biz eshikni ochib qoldirdik lekin u nuqta nuqta eslamadi remov o'chirmoqmidi shunga yaqin so'z edi deside qaror qilmoq escape qochmoq u qochib chiqib keta ketolmadi to'g'ri javob b variant bo'ladi sakkizinchi savol bu yerda predluklarga doir savol kelgan buni bilishimiz uchun biz predlogli iboralarni yodlagan bo'lishimiz kerak buni aynan qoida qilib tushuntirishi shart emas ustozingizni yodlagan odam ishlab bera oladi forgaga nisbatan forni ishlatamiz tamom b variant to'g'ri to'qqizinchi savol most of the patients. bemorlarning ko'pchiligi prefer prefeni o'ziga yarasha qoidalari bor undan keyin fel ing ham kelsa bo'ladi ham fe'l bir kelsa ham beradi. ikkinchi qismda roen bo'lganligi uchun biz fe'l bir variantini tanlaymiz shunga ko'ra d variant xato A B C variantlar qoldi ana endi e'tibor beramiz ota onalarning ko'pchiligi afzal biladi uyda nima qilishni care so'zi bu yerda aniq nisbatda ishlatilishi qisman xato chunki bu yerda hozir sog'lig'ini yo'qotish haqida gap ketyapti ular ya'ni ko'pchilik ota onalar parvarish qilinishini afzal biladi uyda ya'ni o'zga shaxslar tomonidan majhulga ko'proq yaqinligi bor s variantni to'g'ri javob tariqasida olamiz nega a variant bo'lmadi tarjimani buzib yuboradi a variantni olsak b variantda to have been carried esa zaman qoidasiga to'g'ri kelmaydi buni ishlatilishi uchun esa boshqa kalit so'zlar bo'lishligi shart Ya'ni ham aniqroq aytadigan bo'lsak ota onalar shifokorlar tomonidan g'amxo'rlik qilinishini afzal bilishadi bo'lganligi uchun ota onalarni o'zi g'amxo'rlik qilmayd shifokorlar tomonidan bo'lganligi uchun biz majhul nisbat zamonni olamiz ya'ni infinitivli majhul nisbat zamoni shakli ya'ni present ə, infinitiv passiv zamoni to'g'ri keladi o'ninchi savol so'zga doir savol ekan buni bilishimiz uchun biz tarjima qilishimiz kerak yangi konstitutsiyani asosiy Hmm, nima maqsadi mə? ko'pchilik tomonidan kuchning noto'g'ri ishlatilishidan saqlanish bu yerda mi yus so'zini olamiz kompromise soompso'zlari bu yerda to'g'ri kelmaydi o'n birinchi savol zamonlar qoidasi vendan keyin past simple kelsa undan keyin past passimple yoki past conti zamoni kelishi kerak a variant b variant C variant d variantlar hammasi to'g'ri va and ikkita bir xil zamonda bog'laydi past zamon bo'lgandan keyin undan keyin kelajak zamon ham pastda bo'lishi kerak endi a b C D variantlarda ham past tomoni ishlatilgan ana endi e'tibor qaratamiz Every winter jumlasiga e'tibor qaratsangiz har yili qishda demak uzoq muddatli ish harakatlar uzoq muddatli ish harakatlarni biz ifodalashda past continuus zamonni ishlatolmaymiz chunki past continuous o'tgan zamonda ma'lum bir muddat davomida bajarilgan ish harakatlarni ifodalaydi s variantni ham ishlatolmaymiz bu yerda uzoq muddatli qobiliyat ma'nosi mavjud emas d variantni tursin a variant tursin chunki would ham usi to ham o'tgan zamonda uzoq muddat bajarilgan ish harakatlarni ifodalaydi ana endi galdagi qismga qaraymiz They any plumber. ular shu texnik ustani nuqta nuqta chaqirishga majbur bo'lishgan chaqirar edi ana endi wol callingni qo'ysak ma'no jihatdan buziladi chunki ish harakatda davomiylik bor var. d variantda calling a variantni qo'ysak to'g'ri keladi har yili qishda quvurlar suv quvurlari muzlab qolsa ular texnik ustalarni chaqirishga majbur bo'lishgan mazmun jihatdan ham qoida jihatdan ham a variant to'g'ri keladi o'n ikkinchi savol yana xaritalar bizdan so'rashibdi endi bank qayerda bank bozordan marketdan o'tganda hospitalning qarama qarshisida hotel va marketning oralig'ida leberti streetda mana shunga o'xshash bo'lgan variantlarni qidiramiz endi demak oppozitsiya hospital shifoxonaning qarama qarshisida demak bu javob to'g'ri keldi ononer burchakda yo'q burchakda emas u o'rtaliqda next to the hospital shifoxonadan keyin aksincha bankdan o'tsangiz shifoxonaga yo'l behind the high school high schoolning orqasida high schoolning orqasida bank emas hospital mavjud demak to'g'ri javob bu yerda a variant bo'ladi o'n uchinchi savol o'n uchinchi savolda nisbiy olmash qo'yishda işte, ehtiyot bo'lishimiz kerak dog kuchuk bunga nisbatan hun ishlatmaymiz which bilan who bor joyda zetni ishlatilishi xato demak C variant d variant ketdi a variant b variant qoldi endi e'tibor beramiz vichdan keyin ega fel ham keladi fe'lning o'zi ham keladi -da. huzdan keyin ikkala tarafi ot bo'lishi kerak ana endi diqqat qilsak dog, ot parking geront geront nima desa geront fe'lning otga xoslangan shakli ya'ni o'zbek tili grammatikasida bu harakat nomiga teng shunga ko'ra biz to'g'ri javob qilib a variant huzni qo'yamiz chunki barking me mi, menga vovullashi desa bu yerda otlik xususiyati ko'proq shunga ko'ra huzni qo'yamiz vichni qo'ysak to'g'ri kelmaydi mazmun ham buziladi qoidaga ham to'g'ri kelmaydi o'n to'rtinchi savol majhul nisbatga almashtiring depti majhul nisbatda zamonlar almashinuvi mavjud emas could not could being benga almashib qolmaydi kenot hech qachon passiv vosgaotganda uh, passiv vocga o'tganda asosan b fel uch bo'lishi kerak bi f bo'lmaydi lekin b variant xato demak biz b ni s ni d ni chiqarib yubordik to'g'ri javob a variant bo'ladi s bilan d ni chiqib ketishiga gud sabab bo'ldi b ni chiqib ketishiga esa beingning borligi sabab bo'ldi 15. beshinchi savol tasdiq so'roq gaplar tasdiq so'roq gaplarda gap darak shaklda bo'lsa tasdiq so'roq gap inkor inkorda bo'lsa darakda bo'lishi kerak nobody borligi uchun gapni biz inkorda deb olamiz va inkor formadagi so'roq gapi qoliplarini chiqarib yuboramiz s variant b variant ketdi ana endi biz keyingi galdagi ishimiz yordamchi fe'lni aniqlab olishimiz kerak yordamchi fe'l bu yerda had had yordamchi fe'l bo'lganligi uchun o'z öz o'zidan to'g'ri javob d variant bo'ladi a variant belgilanishi esa xato chunki zamonlar moslashuvi mavjud emas chunki tasi so'riq gapda qaysi qolip ya'ni qaysi yordamchi fe'l ishlatilsa o'sha yordamchi fe'l bilangina tas so'roq ga berilishi kerak o'n oltinchi savol buyruq gaplarni report qilish ushbu holatda buyruq gaplar to plyus fel bir shakli bilan o'tadi inkor bo'lsa notta plyus fel bir shakli bilan o'tishi kerak bu yerda nota fe'l bir d variantdi not f bo'lib qolibdi da ketdi a variantda tufel bir bo'lib qolibdi bu ham xato chunki bizga not to tufel bir kerak b variant C variantia to'g'ri keladi ana endi recommend tavsiya qildi ornet ogohlantirdi bu kitoblarga tegma deb tavsiya qilmaydi ogohlantirlar buyruq beriladi shunga ko'ra to'g'ri javob C variant bo'ldi 17 savol wonder so'ziga e'tibor qaratamiz hayratda qolmoq holat fe'li holat fe'llari kontin zamonda ishlatilmaydi birinchi qoida bo'yicha s variant javoblar sirasidan chiqib ketadi keyingisi agar biz a variantda ga i wonder qo'ysak to'g'ri womanga kamni qo'ysak xato chunki woman 3 shaxs birlik sonda fel esa ko'plik sonda birlikka ko'plik mos kelmaganligi uchun a variant ham ketdi bizdan a variant C variant chiqarib yuborgan bo'lsak b variant d variant qoldi d variantda ham kamni borligini hisobga olsak to'g'ri javob bu b variant bo'ladi o'n sakkizinchi savol kalit so'z byaiso'zi bor shunga ko'ra biz perfect zamonni olishimiz kerak va gapda qaysi perfect zamonni olishni bilmay qoldi ikkilansak e'tibor beramiz pat so'zi bor past simple zamoniga taalluqli so'z bor bo'lganligi uchun biz for a future perfect prfzamonni olmaymiz a variant xato b variant past simple xato by borligi uchun C variant ham xato to'g'ri javob bu yerda d variant bo'ladi bundan keyin matnlar boshlanib ketibdi test tahlilimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi agar sizga test tahlili manzur kelgan bo'lsa kanal ostidagi like tugmachasini bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang sizning o'qishga ok kirishingizda ingliz tilida tezt ishlash bilim salohiyatingizni oshirishlikda qisman bo'lsa-da e, yordam berayotgan bo'lsak biz bundan xursandmiz e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi test tahlillarida ko'rishguncha xayr